assalomu alaykum barchaga kompyuter grafika sohasiga qiziqadiganlar barcha hammaga assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsizlar kanalimiz CGM Creative kanaliga xush kelibsizlar sizlar bilan Shahriyor bu men sizlarga bugun Cinema 4D dastur bo'yicha dasturda bakal yasashni o'rgataman qanaqa qilib yasash kerakligini bu faqatgina vizualni uchun va programma Cinema 4D va manda oxirgi R26 versiyasi turibdi sizlar ham skechat qilishlari mumkin demak nima uchun aynan Cinema 4D Cinema 4D ko'proq motion grafika uchun motion dizayn uchun ishlatiladi aynan men o'zim qiziqqan yo'nalish bo'lgani uchun aynan shu programmani tanlaganman siz xohlasangiz Maya tanlashingiz mumkin xohlasangiz Houdini xohlasangiz Blender tanlashingiz mumkin programmalar juda ham ko'p asosiysi o'zi aynan mana shu bitta programmani mukammal o'rganib keyingisiga o'tsangiz oson bo'ladi va o'zi mana shu sohani o'zini yaxshi qanaqa desam grafika mana shu 3D grafika bu ham o'zini ichida juda ham ko'p yo'nalishlarga bo'linadi model yasash tekstura rig boshqa animatsiya o'zi bitta sohasini aniq o'rganib olsangiz yaxshilab qolganlar qolgan programmalar hammasi bu faqatgina instrument ozgina vaqtingiz sarflab programmani o'rganib olishingiz mumkin demak bu videodarsligimiz Cinema 4D dasturida bo'lib o'tadi xo'p xohlasangiz boshqa programmalarni ham bir biri bilan сравнивать qilib qaysi programma qaysi yo'nalish uchun ularni qulayliklari minuslari pluslari hammasi haqida video chiqarishim mumkin demak bu videomiz vodni dars ya'ni bunda aynan bakalni qanaqa qilib yasash kerakligini ko'rsataman bunda har bitta knopka qanaqa qilib yasaladi qanaqa ishlatiladi qanaqa vazifasi nima u narsalarni o'rgatib o'tirmayman agarda sizlarga qiziq bo'lsa 3D grafikani o'rganmoqchi bo'lsalaringiz kommentariyada yozib qoldiringlar совершенно бесплатно man aynan mana shu Cinema 4D dasturida ishlashni o'rgatadigan sizlarga darslarni ketma ketligini yozib chiqaraman xuddi Photoshopga o'xshab demak bu Photoshop nimalarni hozircha eslashdan chiqaraveringlar hozir endi esa 3Dga уже серьезный darsliklarga o'tamiz chunki hozirgi kunda grafika sohasida eng tribunni ko'p bo'lgan yo'nalish bu 3D sohasi 3D grafika hamda 3Dda eng ko'p kerak bo'ladigani hozir reklamalar kundan kunga oshib borayotganligi sababli качество kundan kunga oshib borayotganligi sababli motion grafika motion design ko'proq rivojlanyapti bu o'zbekistonda emas lekin chet elda agarda sizlar уже mana shu motion grafikani motion dizaynni yaxshilab o'rganib o'zlaringiz uchun va shuni orqasidan pul ishlamoqchi bo'lsalaringiz bu normal pul ishlasa bo'ladi faqat bu uchun сразу visa karta yoki mastercard ochib tayyor turinglar chet elliklar bilan ishlaysiz chet elliklar bilan normal pul topsangiz bo'ladi lekin o'zbekistonda emas o'zbekistonda bu sohadagilarni xo'rlab tashlashadi arzon pul berib demak boshlaymiz mana bu Cinema 4D oxirgi versiyasini ko'rinishi mana shunaqa eski versiyasi juda ham oddiy ko'rinishda edi hozir juda ham serinizlashib ketgan bu programma demak birinchi o'rinda bizga kerak bo'ladigan narsa bu silindr silindrimiz chunki bakal ko'rinishiga o'xshaydi birinchi o'zi razmerini to'g'irlab olamiz примерно на глаз uramiz aniq manda razmeri yo'q lekin bakalni skechat qilib orqa fonga tashlasak точно razmer paydo bo'ladi lekin manga hozir qanaqadir ayni zadacha yo'q qaysidir bir bakalga o'xshatish kerakligini точно shunaqa bo'lsin degan manga hozircha zadacha yo'q ko'chmaslik hozir oddiy просто bakal yasashni o'rgataman bu qiziq ma'lumot bo'lishi mumkin просто balki hali 3D sohasini uncha bilmaydiganlar uchun bu qiziqtiradigan dars bo'lishi mumkin qiziqib qolishingiz mumkin shu bilan nima jiddiy o'rganishim kerak degan fikr to'g'ri kelib qolishi mumkin demak bu yerda display bor mana viewportimiz viewportimizda obyektlarimizni bir necha xil ko'rinishda ko'rishimiz mumkin oddiy 3D model har doim uchta narsadan tashkil topadi o'zi 3D model birinchisi точка ребра hamda poligon bu uchun ham bitta obyekt yarataman aynan mana shunaqa silindr silindr o'tkazaman uni ko'rishimiz uchun setkasini ko'rishimiz uchun mana bu yerda displayga bosamiz guardian shading linesga bosamiz mana mana liniya demak buni sena bosaman hamda redaktirovaемый obyektga o'tkazaman demak ana endi poligon degani mana bu to'rtburchak narsa mana bu to'rtburchak shakl xuddi g'ishtga o'xshaydi uy g'ishtdan tashkil topadiyu aynan mana shu g'ishtlarni poligon deydi mana bu poligon esa to'rt tomonda mana granitsa ryobrasi bor mana ryobra mana i hamda nuqta mana точка 3D obyektlarimiz aynan mana shu narsalardan iborat mana shu narsa ortidan siz
yasab o'tasiz. Ну, modellarni yasavrasiz. Ikki xil yasash usuli bor, hamda mana unaqa redektirovanie obyektga o'tkazganingizdan keyin, ya'ni poligonlarni alohida formulatib joyidan xo'p, bamlaqa narsasi mumkin yoki primitivni obyektlardan yasashingiz ham mumkin. Bu hali haqida ko'proq hali keyinroq gaplashaman, gapirib o'taman. Agarda sizlarga qiziq bo'lsa. Demak, world axis mana bu yerdan to'g'ri turibdimi? Selected world axis object. Demak, mana bu obyektimiz mana. Menimcha sal ko'rinishi to'g'ri kelib qoldi. Menimcha yoki sal yana kengaytiramiz. Mana. Demak, mishkani o'rtasini bosib turib, mana bunaqa yon tomondan ko'rinishga o'taman hamda pol bilan bir xil qilib qo'yaman. Okay, mana tayyor. Endi mana bu yerda sal segmentlarni boya aytdim, poligon dedim-ku. To'g'ri redaktirovanie obyektga o'tkazmaganimizcha, ya'ni poligonlarni alohida boshqarish imkoniyatiga ega bo'lmagunicha obyektimiz segmentlardan iborat. Bu uchun silindrni tanlaymiz. Mana bu yerda attributes panelida mana bu yerda mana high segment i rotation segment bor mana. Rotation ya'ni mana aylanadigan i high segment esa yuqoridan o'nga. Bitta ko'paytiramiz mana 5 ta bo'ldi. 6 ta mana ko'paytirsak mana bu ketaveradi. Segmentlarimiz. Bu keyinchalik redaktirovanie obyektga o'tkazganimizda poligonga aylanadi. Demak, biz hozir bu narsani to'g'ri hisoblashimiz kerak. Demak, biz mana bu yerda 2 dona dasta ushlash uchun bitta poligondan chiqarib olishimiz kerak. Bu uchun yana bizga 1 dona segment kerak. Ana endi mana bu hamda mana bundan tortib chiqargan bo'lsak, o'rtada bo'sh qoladi hamda 2 ta yuqorida bo'sh joy qoladi. Demak, mana asosimiz tayyor bo'ldi. Endi esa bu obyektimizni redaktirovanie obyektga o'tkazamiz. Seni bosamiz. Mana tayyor. Endi obyektimiz tanlagan holatda rotation R'ni bosamiz, mana bu instrumentga o'tamiz. Hamda rotationni ozgina hamda qilib to'g'rilaymiz. Bo'ldi, tayyor. Endi obyektimizni tanlaymiz. Xo'p. Mana bu yerdan world axis modelni tanlaymiz. Obyekt redaktirovat qilish kerak. Mana. Xo'p, endi qilishimiz kerak bo'lgan narsa, mana bu yuqorisini teshib pastga tushirishimiz kerak, ya'ni suv solinadigan joyini topishimiz kerak. Bu uchun silindrni tanlaymiz. Mana bu yerda selection tool bor. Live selection deyilar ekan bu yerda. Hamda poligonlarni tanlaymiz. Mana bunaqa ko'k rangga o'tdi i mana tanlab oldik poligonlarni. I mana bu instrument bosishimiz kerak. Nega bu bunaqa bo'lib qoldi? Ha, bo'ldi. Obyekt axis world axis. Xo'p. Ichkari ham tanladim, deyman. Yo'q. Demak, position modeling x position object select qilamiz hamda world yoki object yoki axis qilamiz mana. Xo'p, mana poligonlarimiz tanlaymiz, mana tayyor bizga poligon. Endi mana buni ichkariga tushirishimiz kerak. Bu uchun mana bu y polizonakni tanlab tushirsangiz bo'ladi, lekin bu hozir noto'g'ri ketib qoladi. Shu uchun biz ichkariroqqa kirishimiz kerak. Bu uchun bizga kerak bo'ladigan instrument bu mishkani o'ng knopkasini bosamiz, inset bor. Inset tanlab turib, mishkani chap qilib bosib turib, mana yoqqa tushiradigan bo'lsak, mana ichkariga kesildi. Mana bu yerda offsetni 5 cm qilamiz. Mana bizga 5 cm bo'ldi. Endi mishkani knopkasini bosamiz, extrude. Extrude ni ichkariga olib o'tamiz. Tayyor. Endi esa mishkani o'rtasini bosamiz. Mana bu frontalni vidga o'tamiz hamda mana bunda tanlaymiz. Mana bu yerda move tool bor. Move tool tanlab turib, mana buni sekin tushiramiz. O'zimizga kerak bo'lgancha joyigacha mana tayyor. Endi e'tibor qiladigan bo'lsak, mana bu yerda bir dona poligon bor mana. Bu yoqimizda 5 dona, bu yoqda 1 dona. Bu yoqni alking sal ozgina ko'paytiramiz, chunki poligonsiz agar subdivision beradigan bo'lsak, bu setkamiz buzilib qoladi. Demak, mana asos tayyor bo'ldi. Unaqa es
yog'ochdan yasalatgan bakalarga o'xshab qoldi. Почти tayyor desam bo'ladi. Endi esa qilishimiz kerak bo'lgan ish xuddi shunda ekstrud nima ikkita poligonda qilishimiz kerak. Ikkita poligon tanlandi, lekin hozir mana bu yerda ekstrud qilyapmiz, mana qaranglar. Mana bu qizil nimamiz bu tomonga qarab turibdi. Demak, ekstrudni olamiz. Qaradigan bo'lsak, hozir to'g'ri chiqdi, lekin keyinchalik qach ketishi mumkin, uchun uni hozir to'g'rilaymiz. Demak, ekstrud qilamiz. Tashqariga, mana bitta bo'ldi, yana bitta chiqaramiz. Bo'ldi, mana tayyor. Endi esa mana pastiklarni sal ichkariga kiritib, tashqariga bunday chiqarib, bir-biriga yopishtirishimiz kerak. Mana bu axis ham to'g'rilaymiz mana shu joyda. Muftulni olamiz. Videlini snet qilamiz hamda ana endi tanlaymiz. Xo'p, mana. Sal kash turgandaymi? Yuqoridan ko'ramiz, mana. Front top view ga o'tamiz. Normal. Demak, u uchun endi nima qilamiz? Rubraga o'tamiz. Rubradan endi boshqaramiz. Mana buni tanlaymiz. Hamda mana buni tanlaymiz. Mana, ko'rasizmi? Mana bu yerda hozir endi ichkariga kiritadigan bo'lsak, qach ketib qoladi. Shu uchun endi buni to'g'rilash kerak. Bu yerda yuqoriga o'tamiz. Selected position, ya'ni tanlagan joyimizda turadi. Mana bu uchta narsa направление и world ga qo'yamiz. Hamda ana endi ichkariga kiritamiz. Eski versiyalarda osonroq edi, hozir sal qiyin qilib qo'yibdi. Nu, tak bo'ladi. World tepadan qaraydigan bo'lsak, mana liniyamiz buzilmadi. Ketdi. Endi mana bu pastdagi bilan yuqoridagini ozgina chiqaramiz. Hamda T ni bosadigan bo'lsak, masshtab bo'ladi, pastroq tushiramiz. Mana. Mana bu bilan buni ichkariga kiritib bo'l hozircha. Endi esa poligon nimasiga o'tamiz? Poligon modga o'tamiz. Mana bu ikkalasini tanlaymiz. Mishkaron knopkasini bosamiz. Ana endi mana bu yerda bridge degan instrument bor. Bu uchun mana buni bitta bosib turib, ushlab turamiz mishkani. Hamda mana burchaga olib kelamiz, yopishtiramiz mana. Tayyor. Bakalamiz tayyor. Bo'ldi, siz 3D modelsiz, 3D modellersiz, bemalol chiqib pul ishlasangiz bo'ladi. Bakal yasam. Albatta hazil. Ana endi qilishimiz kerak bo'lgan ish mana shu yerda poligonlar, robotlar bilan ishlashni, bu yog'i optizdan kelib chiqadi. Mana bu o'rtasidan hozir bitta kesishimiz kerak hamda sal tashqariga olib chiqishimiz kerak. Bu uchun bizga kerak bo'ladigani nож instrument bor, yoki mana line cut, plane cut i loop cut, loop path cut bor. Mana buni tanlaymiz. Hamda mana bu yerga keltiramiz, mana o'zi kesiladigan joyni ko'rsatadi bizga mana. Bitta bosadigan bo'lsak, mana bu yerda 49.85% turibdi bizga, lekin teng 50% kerak. Endi teng o'rtasidan uchun mana bu yerda offsetga kiramiz. 50 zinachini yozamiz. Okay. Mana 50%, ya'ni mana bu bilan mana o'rtasi teng o'rtasi hozir bizga mana kesildi. Endi rubrlarni tanlaymiz. Tanlashdi, nima qilishimiz kerak? Rubrani o'tamiz. Edges, edge deydi ingliz tilida. Edge bitta bo'lsa-da, bo'lsa bittasini tanlaydi mana. Bizga hammasi mana shu yerdagi hammasini tanlashimiz kerak, shu sal ich tashqari chiqarishimiz uchun. Bu uchun ikkita bosadigan bo'lsak, mana biz hammasi videolit bo'ldi. Tashqariga ozgina chiqaramiz. Mana. Tayyor. Endi esa sal mayberlarga korrektirovka qilishimiz kerak. Bu uchun mana buni o'tamiz. Buni qarang, katta bo'lib ketib qoldi. Uni to'g'rilash kerak. Bu uchun mana bunisi bilan mana bunisini tanlaymiz. T ni bosamiz, masshtab bo'ladi. I ko'taramiz mana. Buni pasti bilan yuqorisini tanlaymiz. I sal tushiramiz. Endi mana bu bilan uni tanlaymiz hamda ozgina tushiramiz. Hoppa. Pashti tayyor bo'ldi. Lekin mana bu mayin bo'lib ketib qoldi, shuning uchun buni endi ozgina chiqaramiz tashqariga. Mana. Endi esa mana bu mablag'i ko'rinishligi mumkin. Yaxshi. Bitta qolgani yaxshi bo'ldi. Endi esa bu obyektimiz o'zi slishki mablag'i grubi bo'lib turibdi, to'rchak bo'lib qopdi, mana yumshoq emas. Mana bularni ham ozgina ko'tarsak bo'ladi. Yerdagi. Ima pastini tushirsak ham bo'ladi. Grubi bo'lib qolgan, vasho slishkim. Hamma joy tekis. Mana bu yerdan qaraydigan bo'lsak, mana tekis turibdi obyektimiz. Yomon emas. Demak, nima qilamiz? Endi subdivision surface tashlashimiz kerak. Ya'ni poligonlarimizni ko'paytiradigan obyekt mana bu yerda bosib turadigan bo'lsak, mana subdivision surface bor. O'tamiz.
silindrga tashlaymiz. Mana obyektimiz smooth deydi, ya'ni yumshatildi, poligonlar ko'payib ketdi. Mana ko'rib turibsizlar, mana qora setkalar, mana poligonlarimiz ko'payib ketdi. Agar o'chiradigan bo'lsak, mana hozirgina 4-5 tona endi ko'paydi. Endi esa bakalimiz mabiyo granitsasi slishkim nima deydi, mayin bo'lib qoldi, labizni kesib yuborish mumkin, buni sal to'g'irlashimiz kerak. E pasti bu uchun nima qilamiz? Bizaga hozir setka yetishmayapti, ya'ni o'zini originaldagi setkasi. Poligon modga o'tamiz. Mana bu yerda mana poligonlarni ko'k rang bilan ko'rinib turibmiz. Ya'ni yana o'sha mana bu luf olamiz, ya'ni kesadigan obyektimiz. Fal pastroqdan bitta kesamiz mana. Obyektimiz tagi tekis bo'ldi. Yuqorida ham shunday bitta manipulyatsiya qilamiz buni. Yana bitta kesadigan bo'lsak, yana ham kengroq bo'ladi. Endi ichkaridan ham kesamiz, chunki ichkarida bir dona poligon bor edi, eslaringizda bo'lsa mana. Bir dona uzun poligon bor, buni ko'paytiradigan bo'lsak mana kesib chiqyapman. Kesibdan endi subdivizion ochadigan bo'lsak mana chiroyli burishga bo'ldi. Mana buni ham kesadigan bo'lsak mana obyektimiz chiroyli bo'ladi. Qani? Poligon bu yerda model o'tamiz mana. Bakalimiz tayyor. Hoppa mana. Oddiy bakal. Bunga hozir tekstura ham tashlaymiz, tashlab ko'ramiz. Qani qarang. O, mana bu yerda ko'ryapsizlarmi, mana bunaqa yomon xunuk narsa turibdi mana bu. Mana bu. Bu yerda poligonlarimizda qanaqadir problema bor, u uchun mana ko'tamiz. Poligon modga o'tamiz. Hop. Manimcha bularni ham kesish kerak, mana bu obyektimizni olamiz, tagini. Bitta kesamiz mana. Poligon yetmaganligidan ekan. Qani? Obyekt modga o'tamiz, move tool tanlaymiz. Ko'ramiz. Ha, ana endi gladki bo'ldi mana. Ya'ni chiroyli obyektimiz tayyor bo'ldi. Bu yerda ham mana ko'rinishda turibdi, bu o'sha poligon yetmayotganligi sababli. Bu uni ko'paytirish uchun, ya'ni mana glajini qilish uchun prosta mana olib, yana mishkan knopkasini bosib, mana loop path'dan kesib chiqishimiz kerak mana. Mana qilib kesib chiqasiz, o'zi mashinalari tiniq bo'lishi boshlaydi keyin mana. Mana obyekt mod i mana setkamiz normalni, mana bu joylar to'g'ri setkamiz, mana tekis turibdi. Mana bu yoqlar lekin netto, bu yerlarni to'g'rilash kerak. Bu uchun ya'ni mana bu silindrni tanlab poligon modga o'tib ularni ham kesib ko'rish harakat qilamiz. Ko'ryapsizlar, mana bu subdivizionni o'chirib turamiz. O'zi obyekt bakal yaratish uchun, bu vizualni uchun normalni mana mana desam, mana hozir ko'ryapsizlar, mana bu agarda hozir mana bir olib keladigan bo'lsa mana tekis mana, ya'ni polni quruq mana ko'ryapsizlar, oq liniya chiqdi, polni mana shu quruq bo'yicha kesyapti, bu to'g'ri poligonlar. Lekin mana bir olib keladigan bo'lsam, o'zi aslida hozir poligonni mana bunaqasiga kesishimiz kerak edi, lekin unaqa kesmayapti, ko'rsmayapti. Bu yerda poligonlar neto, ya'ni u bu pechat qilish uchun yaramaydigan narsa. Subdivizionni yoqamiz, model o'tamiz, mana tayyor bizga bakal. Endi esa bunga materializlashimiz kerak. Materializlash uchun esa mana bu yerda bosamiz create material, olib tashlaymiz mana. Display guardian shading o'tamiz. И mana bu ikkita bosadigan bo'lsak, mana bunaqa oknomiz chiqadi. Oknomizdan rangni tanlaymiz. Bu o'zimizda nima bor? Kanalimiz rangi o'shani ishlatamiz. Keyin nima berganman? logotipni qo'yaman. И mana bu yerda alfa kanaliga ham o'shani kiritaman. Rasmimiz PNG ko'rinishda bo'lishi kerak. Oh, yo'qolib ketdi. Bu yerda hozir buni to'g'irlash kerak. Bu uchun mana bu tagini tanlaymiz.
mamla qilib joylashtiramiz. Mana bu yerda nasrakalar bor. Nasrakalarni to'g'rilaganimizdan so'ng mana markaz. Mana logotipimiz tayyor. Buni xohlasak joyini mana bu yerga qo'yib qo'yishimiz mumkin. Duplikat duplikat qilib turib paytirishimiz mumkin. Yo'q, endi o'zingizni kursingizga qarab, o'zingiz qanaqa xohlasangiz, o'shani qarab to'g'rilab ketaverasiz mana. Bu yerga yana bitta material berish uchun esa plus bitta qilamiz. Primerni ko'k jaroq rang qilib turib tashlaymiz. Join o'zi turadigan bo'lsak mana akalimiz tayyor. Sizlarni tabriklayman, birinchi darsni tugatdik. Agarda sizlarga yoqgan bo'lsa like tugmalarni bosinglar, kommentariy yozinglar. Agarda polni video kurs xohlasalaringiz albatta kommentariy yozinglar. Man iloji boricha tezroq va ko'proq darslar chiqarib sizlarga o'rgatishni o'rgatishga harakat qilaman. Hamda buni hozirda render qilib ko'ramiz. Scenamizga tashlaymiz hamda floor tashlaymiz. Endi esa obyektimizga mana bu yerda yana olib turib i mana bu yerda nastroykasi bor. Koordinat emas. Bilmiyorum. Osmon prosta oddiy osmon ekan bu. Floor. Bu yerda kiramiz. Bu yerda floor tashlaymiz hamda i mana bu yerda physical sky. Mana. Render bosib ko'ramiz. Mana akalimiz tayyor. Yaxshi rakurs tanlab turib, mana bu yerda render settingsga kirib turib, ambient occlusion qo'shamiz. Unda mana bakalimiz tayyor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Barchaga xayr.